Kecha davrada o'tirgan muxlislar ichida men bir qizimizni ko'rib qoldim-da, tanib qoldim. Men o'ylayman bu qizni bu yerda o'tirganlar ko'pchiligi taniydi. Men bugun ham bu qizni o'zimning hisobimdan taklif qildim, chunki kecha bu qiz o'qigan she'r muxlislarimizga juda ma'qul bo'ldi. Mahliyoxon, keling qizim. Mikrofon beringlar qizimizga. Bu qizimiz internet orqali she'rlar o'qib, butun kimni telefoniga, Instagramga kirsangiz, mana shu qizni ko'rasiz va bu qizimizni she'rlarini eshitasiz. Men kecha tanishib oldik, qarsak bo'lib qo'ysam bitta qizimizga. Qizimiz bizning shogirdimiz ekan, san'at institutida o'qir ekan. Nasib bo'lsa kelgusida televideniya va kino rejissyori bo'lar ekanlar. Mahliyoxon, sizni gapirtirmayman, o'sha she'ringiz. Marhamat. Oson deb o'ylamang erkak zotiga. Bir umr mung'ayib o'tishi mumkin. Nogahon minsa u g'azab otiga, shaytonni bo'g'zidan tutishi mumkin. Azaldan podshoga berilmas buyruq. Erkakni erkidan bo'ling ehtiyot. Ehtimol ayoldek 40 ta joni yo'q, lek sabri sanalisa 40 mingdan ziyod. Oson deb o'ylamang erkak eliga. Umri shamoldayin hayoldan tezroq. Yuzga ajin tushar aso beliga, sochlari oqargay ayoldan tezroq. Biz ojizalar, haqiqat qani? Deymiz sizga mehr bizdan yuqqan deb. Unutib gohida chap qovurg'ani aytamiz erkakni ayol tuqqan deb. Siz onam, siz singlim, gulgun yanoqmiz, chiroyimiz chandon oy bisotidan. Ehtimol podsholar chiqqan sanoqsiz, payg'ambar chiqmagan ayol zotidan. Bemehr atamang, yuzlar so'z demas, mehrini 40 mingta sabridan izlang. Uning kulgusini labidan emas, yuragidan izlang, qalbidan izlang. Tilsa faqatgina bag'rin tilar u, lek jafo jahdida tig'lay olmaydi. Azob, uqubat, dardni bilar u, faqat bizga o'xshab yig'lay olmaydi. Oson deb o'ylamang erkak ahliga. Siz suyguncha ko'ngli so'lib bo'lgaydir. Fido aylang jonni g'azab jahliga. Kulmay yashab bir kun kulib o'lgaydir. Rahmat. Qizimiz sizga gul. Rahmat. Skripkachi sizga gul. Juda chiroyli chaldingiz, men hayajonlanib ketdim. Qizlarga berasizlar. Salomat bo'linglar. She'rni qarang. She'rni eshitsa odam ilhom kelib ketadi. Fildan pashsha yashasa bo'lar, pashshadan fil yasa bo'lmaydi. Filday xotin bilan yashasa bo'lar, pashshaday er bilan yashab bo'lmaydi. Ilhomlanib ketdim-da. Men o'zi shunaqa bir noyob qobiliyatlarim bor o'rtoqlar. Juda buyuk insonman men. Ya, rost aytyapman. Ko'pchilik ishonmasligi mumkin. Sinab ko'rishlari mumkin. Mana o'rtadan aka mo'ylovlar kasiz bir. Ko'rinishingizdan aqlli odamga o'xshaysiz. Birdan 5 gacha bo'lgan bitta sonni o'ylang. Yani aka bilan kelishib oldim deb o'ylamanglar, sizlar ham o'ylanglar. Birdan 5 gacha nima uchun ko'paytirishga to'g'ri kelganda qiynalmaymiz. Birdan 5 gacha o'yladingizmi aka? Bir qo'shing. Qo'shdingizmi? Qo'shganga o'xshamayapsiz-da ko'zingiz. Qo'shdingizmi? 2 ga ko'paytiring. Ko'paytirdingiz-da. 2 olib tashlang. Olib tashladingiz-da. Endi sodir bo'lgan sonni bor, hech kimga aytmang. Noyob qobiliyatlarim bor mening o'rtoqlar. Men aytmay yuraman. Qizimiz siz. Diqqat. Ko'zimga qarang. Ismingiz? Zamira. To'g'ri. Noyob qobiliyatim bor. Mana aka, o'rningizdan turing. O'rningizdan turing-da siz. Turing-da. Turing, o'rningizdan turing. Ko'zimga qarang. Sizda ayol kishi tuqqan, to'g'rimi? Noyob qobiliyatim. Bir joyda shunaqa hazillashib turib, kulgu haqida gapirib qoldim. Kulgu shifo. Kulguni o'ziga o'rni bor, haqiqatan shifoligi bor. Bir mana shu ha deb kulgan paytda qon bosimlari normallashadi, davleniyalar pastga tushadi. 5 minut mazza qilib kulgan odamning umri 15 daqiqaga uzayar ekan. Bu hammasi statistika, bor gaplar. O'qib ko'ring aka. Bitta bu haqida emas, masalan, bir piyola ichgan odamning umri 3 minutga qisqarar ekan. Erkaklar birdan kepay tushib ketib qoldi. Apa bo'lmaydi, buni yo'lini topdim men. Bir piyola ichib bitta kulasiz balans.
desam, biz ham doktormiz desam, o'tirganlardan bittasi orqamda ergashib turdi. Akam meni oshqozonim og'riyapti, nima qilay deydi. Davolan dedim. Tavba qildim. Odamlar qiziqda. Qayga qaramang mana shular kulguni guvohi bo'lasiz. Endi menga bitta telefon beringlar. Men o'zim ham sovg'alarda bir o'yinlar qilib topshirmoqchi bo'ldim. Mana shu telefon mana shogirdimizniki. O'sha yoqqa buring, nomerini ayting. Hamma telefonini olsin. Hamma telefonini olsin. Bu o'yin keyin afsuslanib qolasizlar. Diqqat. Hamma oldimi? Kodini ayting. 94 94 371 371 yozdimi hamma? Keyin 09 09 81 81 endi menga bering. Hamma bosadi, kim birinchi tushsa mukofot. O'chirilgan yo'q, mana. Bos. Hamma birdan bosgandan Zaynat bo'lsa kerak-da. Mana keldi. 5100. Nima bo'lyapti bu telefoningizda? Men tushunmadim. Olingchi? Gaplashing. Qaysi nomer keluvdi? Ana shu nomer. Baxti kimniki bo'lsa baxti. Seniki, menikisi yo'q. Gromkaga qo'ying. Uni ochsa keyingi nomerga o'tib ketib qolyapti-da. Menda ham shunaqa bo'ldi-da, qo'y. Hozir shunday qilamiz. Xo'sh. Diqqat. Diqqat. Hozir bir daqiqa. Mana shu nomerda bo'lyapti ish. Keyin menga gul beradiganlar bo'lsa, tayyor turinglar, hozir gullarni olib olamiz. Ustoz, пожалуйста, мне звоните, men qo'ng'iroq qilaymişman-da. Iltimos Diqqat. Ketdi, mana shu nomerni oladi menimcha. Oldimi? Ha deng. Alo. Gromkaga qo'ying-da. Bu telefoningiz bo'lmadi. Boshqa telefon beringlar, aka bering. Oddiy telefondan beringlar. Oddiy telefon. Mana. Men telefonimni berdimmi? Nomeringizni ayting. 93lik 93. Hamma yozadi. 332 332 0707 07 bosdik. Bu ham ishlamadi. Tamam Fazlı. Keldimi? Sog' bo'linglar, bu o'yin bo'lmadi. Boshqa o'yin o'ynaymiz. Xo'sh. Qizimiz, mikrofon tuting. Birdan 20 gacha bo'lgan bitta sonni ayting. 7. Birdan 12 gacha bo'lgan sonni ayting. 9 deyapti. 7-qator 9-o'rin. Balkon. Yutdingiz. Tushing pastga. Lider mendan mana shu mukofot. Sarvar. Napi. Alvido. Hayır. Dilit. Mana shu. Qani? Mana shu mukofot. Balkondan kelgandiki, mana shu yerga qo'yib qo'yaman, egasi kelsa oladi. Mana shu yerga qo'yib qo'yaman. Ustoz. Qo'lni ko'taring. Mana shu yerda usul. Demak, aziz do'stlar, men hurmat va ehtirom bilan Lazgi ansamblining badiiy rahbari, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, Xorazm bulbuli Og'abek Sobirov. Keling aka. Salomatmisiz? Ko'rganimdan xursandman. So'rashib oling. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, aziz davra qatnashchilari, muhtaram otaxonlar, onaxonlar, xush kelibsizlar. Sizlar bilan yuzma-yuz diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz azizlar. Salomat bo'ling. Demak, bir jup ajoyib qo'shiq. Elimiz ardog'idagi san'atkor, Xorazm bulbuli, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Og'abek Sobirovdan. Marhamat. Davom etamiz azizlar. Yuragida o'tiborlar, hammalaringizni davraga chorlaymiz. Kalbim tarını çalgan, sazına durdum sazına. Kalbim tarını çalgan, sazına durdum sazına. Aklı yokşumda algan, nazına durdum nazına. Aklı yokşumda algan, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Aklı yokşumda algan, nazına durdum nazına. Aklı yokşumda algan, nazına durdum nazına.
Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. O sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Buzlu kalbim kulpuna, nazına durdum nazına. Buzlu kalbim kulpuna, nazına durdum nazına. Aylanıp hayalıma koymaydız kalıma. Aylanıp hayalıma koymaydız kalıma. Şüngünü yakar canıma, nazına durdum nazına. Şüngünü yakar canıma, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Şüngünü yakar canıma, nazına durdum nazına. Şüngünü yakar canıma, nazına durdum nazına. Nazların Müslüm Ercan görse güyedir can. Nazların Müslüm Ercan görse güyedir can. Aklım çoşadır ya, nazına durdum nazına. Aklım çoşadır ya, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. O sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Aklım çoşadı her ya, nazına durdum nazına. Aklım çoşadı her ya, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Sazına durdum sazına, nazına durdum nazına. Uğurladı özümde, şundan beri yoklar özüm özümde. Sulandırın suretlerini, eksi uçmaz bulup kalıp gitti gözümde.
yenenge afetim. Barallah. Can yenenge afetim. Rahmat, olqishlagan qo'llaringiz dard ko'rmasin. Davom etamiz azizlar, yuragida o'ti borlarni chorlaymiz. Yangi qo'shiqlarimiz yana davom etadi. Ayvaların güppedik, ev vardım girip yıkadık. Yoluma çıktım kese, yakşı ecebledik. Yoluma çıktım kese, yakşı ecebledik. O ayak alışlarından könlüm divane gitti. Ayak alışlarından könlüm divane gitti. Özleşip iş ve lazım eyletler yamana gitti. Özleşip iş ve lazım eyletler yamana gitti. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, tarına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, ey tarına baylanım. Nazına baylanım. Nasıl hayalim sende, gün çiğre gül bedende. Açığa karasam seni, şirin lebinde hemde. Al sana yılbarım, istidad iktidarım. Yazıp yazıp kumlarım, ey nazını kılma kendi. Yazıp yazıp kumlarım, ey nazını kılma kendi. Ben sana, yar seni, nazına baylanım. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, ey tarına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, ey tarına baylanım. Tarına baylanım. Kırşadan kızım kızım, sedası getir yüzüm. Gelimde görüşelim, geçe kalma gül yüzüm. Bir geçsene Ferize, aşıktır da değil de. Yeşirdim bundan ziyade, sevgi yok kara gözüm. Yeşirdim bundan ziyade, sevgi yok kara gözüm. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, tarına baylanım. Zülflerin yürüm yürüm, ey tarına baylanım. Ben seni, yar seni, nazına baylanım. Ben seni, yar seni, nazına
baylanayım mı? Arına baylanayım mı? Nazına baylanayım mı? Canımlara inanayım mı? Rahmat. Xorazm lazgisi. Hammalaringizni chorlaymiz. Marhamat. Meleksen ya beşer ya Hırgılman sen bilip bulmaz Bu lütfu bu nezaket Birle sendin ayrılıp bulmaz Kendisiz gül sedefsizdir Meşakkatsiz huner bulmaz Riyazet çekmeyince Yar veslige yetip bulmaz Aman Yeah! Hey! Oh! Ha! İşkinde küymez hiç kim Divana bulmayınca Şemine yanmaz aşık Pervane bulmayınca
zohir